Alo, aya, men mashina oldim. Necha pulga olding? 400 millionga. Malibu oldingmi? Yo'q, Nexia 3 oldim, kreditga. Yetib keldik. Nech pul bo'ldi? 80 ming bo'ldi. Manda 40 ming ko'rsatyapti-ku. Kondisioner ishlab keldi 10 ming. Qo'shiq eshitib keldingiz, u ham 10 ming. Muzikani o'zingiz qo'ydingiz-ku. Siz ham eshitdingiz-ku. To'g'risini ayting, nimaga buncha qimmat? Mashin kreditga olganman. Ha, brat, kreditga mashina olib taksi qilyapsizmi? Ha, qayoqdan bildingiz? Taksi qilaverib, sedan orqasiga yopishib qolibdi-yu. Go'sht nechi pul? Tovuq go'shti 30 ming, mol go'shti 130 ming. Mol go'shti yesam kreditim bor. Tovuq go'shti yesam allergiyam bor. Hayotga bir marta kelaman. Mol go'shti yesam nima qilibdi? Qaysidan beray? Tovuq go'sht bering. Aka, mashinda shu turish sotsam nech pulga ketadi? Metallamga 5 millionga ketadi. Alo, ha, aya. Kreditimga 5 million kerak deb yuruvding. Shuni topdingmi? Hozir topdim.